Assalomu alaykum. Xulolidin o'z YouTube kanalini obunachilar va kuzatib boruvchi akalar. Bugun ham biz sizlarga chiroyli qilib videolar taqlayapmiz. Yana shu o'sha o'zimizni uy sharoitimizda kerak bo'ladigan chorvachiliklar nimada uy sharoitida biyagomiz cho'lchanglar haqida bugun video taqlayapmiz. Bu manzilimiz Samarqand viloyati Pastdarg'om tuman O'tarchi mahallasiga keldik. Nasib bo'lsa bugun Og'abek ukamizni Biyagomiz cho'lchanglar haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Agar oluvchilar bo'layotgan bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan nomerlarga telefon qilib, bemalol so'rayverasizlar. Bu sotilishi kvadratni ekan, bir kvadrati o'sha 1 milliongacha sotilyapti. Hozir cho'lchanglar haqida ma'lumot beradi. Keyin batafsil ma'lumot olasizlar video davomida. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlarim. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani O'tarchi qishlog'idan bo'laman, ismim Ozodbek. Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchanglari biznesi bilan shug'ullanaman. Biyagomiz ishlab chiqaramiz. 5 oy oldin boshladik. O'zim olishimda 2 kvadratdan boshladim. Hozir 5 oyda bo'lib qoldi. 100 kvadrat joyda oz boqyapti. Bu yerda cho'lchanglar hozir ancha zichlashib, biyagomizda tayyor bo'lib qolgan. Shunga cho'lchanglarni sotuvga chiqarmoqchi bo'lib, reklama qilyapmiz. Bunga hozir endi mendan olgan cho'lchang olgan odamlarga o'zim o'rgataman, yordam qilaman. Ustozlarim mehnatdan o'zini ko'rsatib qolaman, ustozlarni o'rganganman amaliyotlarini. Endi o'zim o'rgatib, ko'rsatib, ko'rsatmalar berib boraman. Hech kim qiynalmaydi. Men boshida olganimda qiynalganmanda, YouTube izlaganman, ko'rganman boshqalardan. Keyin o'rganib, hozir endi bu sotuvga chiqarmoqchi edik. Kim olmoqchi bo'lsa, bir kvadratini 1 million so'mdan deb baholadik. 1 million so'm. Qarang Ozodbek, bu aslida bu cho'lchanglar nimalarga kerak bo'ladi? Shu haqda ma'lumot bering, chunki hozir ko'plar ko'ryapti videoni, tushunmayapti. Bu cho'lchang bu biyagomiz ishlab chiqaradi. Molni go'ngini qayta ishlab, yana ham unumdorlik qilib, mana shu begona urug'larda shular kiydiradi. Tepkitsalarga olyapti hozir. Parniklarga, gulchalar Lanshaftlar olyapti ko'pincha bo'ladi. Bir ko'rsatib o'tkazing qani cho'lchanglaringizni namlaroq joydan. Chunki ko'ruvchilarga juda qiziqda bu. Biz qanday olib ishlatsak bo'lar ekan, nimalarga ishlatsak bo'lar ekan, qanaqangi nimalarga deb. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bitta biyagomiz tashlagan, agar tushunadiganlar bo'lsa. Qora tuproq. Ha, nam bo'lib qoldi. Mana ko'rsatamiz. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar cho'lchangni qanchalik ko'pligini. Mana. Qisqasi bu cho'lchanglar urug'lari bu poliz ekinlarga kerak bo'ladi, to'g'rimi? U dehqonlarimizga asosan tarlikchilar, landshaftchilar, gulchilar olyapti bu narsani ko'pincha. Bir oylarda biyagomizni ham yeraymiz. Biyagomizni ham nasib bo'lsa yo'lga qo'yamiz. Asosan ishimiz biyagomiz buni. Endi cho'lchang sotish niyatimiz hozir bu yoqlarda agar hamma narsa bo'lgani uchun buni ko'chirishga joyimiz yo'q. Cho'lchanglarni sotib biyagomizni yelab olmoqchimiz, shunga cho'lchanglarni sotmoqchimizda. Shu mendan cho'lchang oladigan odamlarga shu boyagi gap bizim yordam qilib, telefonga bog'lab ko'rsatib, Samarqand bo'ylab dastavkamiz bor, dastavkamiz tekin Samarqand bo'ylab. Qo'shni viloyatlargacha so'rab qolsam mavjud. Qo'shni viloyatlarga dastavkani sal mana biyagomizni ichini narxini sal qimmatroq qilib bo'lsa ham chetki viloyatlarga ham dastavka qilamiz. Mayli, unchalik qimmat bo'lmaydi, telefon qilishi bo'lsin. Endi chetda yurgan akalar bor-da, telefon qila olmasligi mumkin. Telegram, WhatsApp nimalaringiz bormi? Telegramlarim bor, nomerlarim hammasi. Shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarga Ozodbek bilan bog'lanasizlar, agar kerak bo'ladigan bo'lsa, cho'lchanglarimiz. Hozir bu siz boshlanishiga qancha xarajat bilan boshlagansiz? Chunki men boshida buni 1 kvadratini 1 milliondan olganman o'zim. 2 kvadratdan boshlaganman, 2 kvadrat oldim. Keyin unchalik xarajat bo'lmagan, bizlarda go'ng tekin. Go'ng olib kelishga mashinalarga berganmiz. Pul shu. Boshqa narsalarga xarajat qilganmiz. Endi keyinchalik suv yo'nalishini qilmoqchimiz. Hamma joyga qilgandan keyin ipanosizdan olib knopkani bosib qo'yib, o'zi sug'orilayotgan qilib
Şunları harajat kılmakçımız indi. Başkan etken harajat. Karan bu akayanızdan fazla sokuyup durdu. Bunu sokuyu işte maksat değil mi bu? Şunu ne meyit bitsin? Kaliforniya Kızıl Yağmurlu çölçenleri, özümüz çölçenleri okşagen. Fakat bu toprak diyorum ya, günde yürüyordu. Bu çiğ yok neresi bu. Bu azıcık hani şimip istimal kıyan için bu gün mülayım olmasa bunu azıcık hani istimal kılamaydı. Şunun için su kıyamız. Su 80-70 faiz su nemlikse bulmasa çölçelerimiz küpeşsel kıyım bulattı. Bu, ha, şunun için nemlik bulup duruş gerek. Nemlik işte yakışı 70-80 faiz nemlik yatırsa küpeşsiz işliği güde yakışı bulardı. Hazır yaz, bahar, küz aylarda bunlar güde aktif işliyordu hazır. Uruklarını hem yakışı hem kursatamız hazır. Uruklar kuyuşu hem güde zor. Şunun için bu benim olalım boşlaş gerek korkmuyor bu bizniste. Kuşlu kuşlağda hem anca hazır köpeyip gitken üzümüz kuşlağda hem anca cöyde bol. Şimdi hazır bu nesan köp kişi düşünme yaptı. Alışka korkuyor. Benim ben şu hakem Rusya'dan dastak yapıp yubarı görgen de ben işte ben bilmeydim yani. Alp taşıyordum önce. İlk 10 cöy tayarlıysam dedi. Çölçen obor ettim dedi. Hop dedim tayarladım. Şimdi ben düşünmem. Telefon soru aldım sazdan. Şimdi sabır akadigim. Şimdi aslında YouTube'dan gördüm. Koşlu kısaları bağırıp soradım. İltimas kıldım. Örgendim. Lan. Özizdem köveyi bari yaptı. Çivalçenglerimiz. Dostlar bana kuru yapsalar. Malumat biri yaptı. Ozod bir ülkemiz. Çivalçenglerini kurdularız. Fazla bana üstüge somon sepip üstünü yapıp koyuptu. Taginim. Ayti büte yaptı. Namlıkta özüge sorup çivalçengler özüden köveyi erken. Agar biznes qilamiz deb ko'rayotganlar bo'lsa, mana shu Ozodbek ukamizga telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin, o'zi tushuntiradi. Shogird tushsalaringiz, shogirdlikka o'rgatadi ham. Buni orqasidan ancha biznesi katta ekan. Chetda yurib pul topolmay yurganlar bo'lsa, shu biznesni boshlab ko'rsalaringiz bo'ladi. Xudo xolosa men o'zim ham boshlash niyatim bor. Qiziqayapman. Shu o'tgan safar ham ko'rdingiz. Jizzax viloyatida Sharof Rashiddan bir Jaloliddin ukamizga chiqarib kelyodik. Bugun xudo xolosa o'zimizni viloyat o'zimiz tumandan o'zimiz mahalladan Ozodbek ukamizni nimalarni chiqaryapmiz mana akalari suv quyib hozir namlab turibdi. Bir kunda necha marta namlanadi Ozodbek? Hozir issiq yo'q saraton endi ko'plar bir kunda ikki marta qiya bizlar ustiga somon yoyganman namgilni ko'rayotgan yaxshi kuniga kechqurun suv quyapman bir kunda bir mahal. Bir kunda bir mahal. Kubayishi tez bo'ladi shunda. Kubayishi tez bo'ladi. Usti qurib qolmaydi. Ustida urug' qo'yatdi bu. Usti qurib qolaversa urug'lari endi nima deydi? Ketara bo'lib yo'q bo'lishi mumkinda. Shuning uchun suv qo'yib. Hozir urug'larimizni ham bitta ko'rsatib o'tamiz-a? Ha. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, hozir qanday kubayishini, urug'lanishini ko'rsatib o'tyapti mana. Ukalarimiz ishi mana yaxshi ekan. Xudo xolosa joylaringiz bo'lsa, uyda bemalol ozroq joydan ham ko'paytirib boshlasangiz bo'lar ekan. Bundan ham zich holatda yetkazamiz buni o'zini solib yurmaymiz. Shuni chivilchangini terib, chivilchangidan mana shunday solib beramiz. Mana ko'rsatgan bo'lsalaringiz. Mana urug'lari. Mana ko'rsatib o'tyapti yaxshi mana. Mana ko'rsatib o'tyapti urug'larni qanday ko'payishini. Chivilchanglarimiz bilan aktiv. Aktiv holatda. Agar o'zimiz tumandan ko'rayotganlar bo'lsa yo boshqa qo'shni viloyatlardan ham ko'rayotganlar bo'lsa, bemalol sizlar ham shu nimani boshlasalaringiz bo'ladi. Ish topolmay qiynalib yurganlar bo'lsa, shu biznesni bir yo'lga qo'yib ko'ringlar. Orqasidan yaxshi deyapti. Begomiz qilib tashlaganda mana. Qora tuproq mana. Bu asosan shu poliz ekinlarga kerak bo'ladi-a bu. Tuprog'i. Yana o'ziga kelaveradi bu. O'zini holatiga. Mana ko'rsatib o'tyapti Ozodbek ukamiz. Begona o't urug'larini ham quritadi-da bu. Quritadi? Ha. Farniklarga tashlasa begona o'tlar ham chiqmaydi pastda o'zi. Bu asosan qaysi ekinlarga ayniqsa ko'proq ishlatiladi bu? Buni hozir katta bizneslardan kavrakka ko'p ishlatyapti. Kavrak biznesiga o'zingiz bilasiz qanday daromad yaxshi. Kelgusida bizlar ham shu kavrak biznesi bilan shug'ullanmoqchimiz. Kavrakka asosan yaxshi. Keyin gulchilar ko'p oladi buni. Hamma mana mevalarga bo'lsa bo'ladi mana xolis ekinlarga daraxtlar tagiga bo'lsa bo'ladi buni umuman nima dedim dori berasizku ozod deydi o'zimiz o'g'itlardan shular tabiiy o'g'itda bu buni bersangiz
4 yılgacha beraydi ekan bu. 1-chi yil juda yaxshi beradi, 2-chi yil siz bo'lgan bilan 2-chi yilga yana ozroq bersangiz, bu yilgini qoplab ketadi. Bu narsa tabiiy narsa bo'lgani uchun hozir mevalarimiz eksportdan o'tayotganda qaytyapti ekanda, mana chegaradan o'tmay nimaga deganda bizlar ko'p narsamiz ozga tayyor bo'ladi-ku, shuning uchun chegaradan ko'p meva-chevalar o'tmayapti ekan. Mana shu agar bu yerdamizda hamma joyda yo'q yo'lga qo'yadigan bo'lsak, poliz ekinlariga hammasi yaxshi bo'ladi, mevalar sog'lom bo'ladi, bolalar sog'lom bo'ladi. Bu tabiiy narsani oziqlangandan keyin pomidorlarga berilyapti hozir, pomidor bodringlarga tayyorga berib effekt zo'r bo'lyapti. Hamma yegomusti savdosida yaxshi buni. Bu asosan bu daromad yegomusdan, endi cho'lchang sotaman desangiz qo'shimcha daromadda o'zingizga. Buni asosan hozir bu yegomusti klassi ko'taraga 2000 dan bo'lyapti. 2000 dan mana shu joyda o'zini ko'rsating. Ikki tilichka narsa bordi, mana shu bittasini o'zida 4 tonna narsa chiqadi bittasi. Bittasi 4 tonna chiqadi. 4 tonna mashina chiqadi, chunki o'zim tilichkalar o'zim hisoblab tashlaganman. 4 tonnani endi 2000 dan hisoblasangiz yaxshi pul bo'ladi-da. Yaxshi daromad. Mana shu poridan qanchasi ko'payadi? Mana pora, masalan pora sotib olasizlar-ku, nuru, o'zimiz tilda nuru deylar, boshqa joylarda pora deylar. Qancha olib, qancha ishlatasiz bunga? Men nurini umuman sotib olganman, mana bu joyib qo'yibdi, mana shu gunglarni namlab, chopib, maydalab beraman hozir. O'zim qishloqlardan olib kelyapman, tilichkasiga beribman 70 mingdan. Tilichka puli beribman, nuru tekin. Endi bu 3 tonna ketsa bir tilichkaga 3 tonna nuru ketsa, 2 tonna sof biyagomiz qolasiz. 2 tonna sof biyagomizni sotasiz. Yo'q joydan 70 mingda qanchaga aylantirasiz? 2 million so'm aylantirasiz. Mana do'stlar, akalar aytib o'tdi. Barcha videolarimiz mana shu. Qo'limizdan kelgancha yana har hafta video qilib turamiz. Agar qiziquvchilar bo'layotgan bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan biznes qilib ko'rsalaringiz bo'ladi. Xudo xolosa biznesga bir urib ko'rsa, yaxshi bo'lsa kerak, nasib bo'lsa o'zimizdan bir shug'ullanib ko'rsak, bir aytib o'tamiz. Bugungi videomiz shularcha, boricha yana aloqaga chiqib, Ozodbek akamiz bilan bog'lanasizlar. Oluvchilar bo'layotgan bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan boshlasalaringiz bo'ladi ijodni. Yangi videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz do'stlar.